Hurmatli fuqarolar, yangi yil bayrami yaqinlashgani sari bolalar tomonidan turli pirotexnika vositalaridan foydalanish hollari ko'payadi. Tabiiyki, bu vositalar ular uchun bir o'yinchoqdek gap. Uning ayanchli oqibatlari esa ularni aslo qiziqtirmaydi. Bizning berayotgan dakkiyu tanbihlarimiz shunchaki ularda qo'rqitib qo'yishdek tushunchani uyg'otadi xolos. Aslida bu vositalarning zararli oqibatlari yosh bolalar tugul, kattalar sog'lig'iga ham ayanchli ta'sir ko'rsatadi. Pirotexnika vositalari favqulodda vaziyatlar, jumladan yong'in keltirib chiqarishi, odamlarga og'ir jarohat yetkazishi mumkin. Shu sababli ham barcha ota-onalardan farzandlaringiz taqdiriga befarq qaramasdan ularni doimiy nazorat qilishlaringizni so'rab qolamiz.